Oradan 4 yil vaqt o'tgandan keyin odamlar Mars yuzasiga qadam qo'ya boshlasalar ajab emas. Ushbu imkoniyatni birinchilardan qo'lga kiritadigan odamlar aynan kimlar bo'lishi hozircha aniq emas. Ammo Marsga ilk sayohatni amalga oshirgan inson Elon Musk bo'lishiga shubha qilmaymiz. Milliarder dunyoning eng badavlat insonlardan biriga aylanishidan oldin ham qizil sayyorani zabt etish haqida juda ko'p gapirgan. Crew Dragon kemasining muvaffaqiyatli parvozidan keyin Marsni zabt etish g'oyasi avvalgiga nisbatan haqqoniyroq ko'rina boshladi. Unday bo'lsa nima uchun aksariyat olimlar bu ishni amalga oshirish imkonsiz ekanligini tinmay takrorlashmoqda? Marsni zabt etish uchun yo'l olgan ilk sayohatchilar uchun asosiy muammolar nimadan iborat bo'ladi? Ushbu sayyorada qanday qonunlar amal qildi? Keling, bularning barchasini birgalikda ko'rib chiqamiz. Elon Muskning Mars sayyorasini zabt etish va bu yerda kelajak shahrini qurish istagi bor ekanligi haqida eshitmagan odam qolmadi hisob. Aslida bu haqiqatdan ham ajoyib g'oya. Uni oddiy xulosalardan kelib chiqib ham o'rinli baholash mumkin. Biz bugungi kunda tinchlik davrida hayot kechiryapmiz. Ammo goh u yerda goh bu yerda harbiy mojarolar kelib chiqib turaveradi. Bu esa 3-chi jahon urushi ehtimoli har doim saqlanib qolishidan darak beradi. U insoniyat tarixidagi so'nggi urushga aylanishi mumkinligini ham juda ko'pchilik yaxshi biladi. Bizning bugungi kundagi ekologik holatimiz haddan tashqari yomon. Koronavirus epidemiyasi esa insoniyatning bu kabi hodisalarga mutlaqo tayyor emasligini ko'rsatib berdi. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz bu biz 12-chi kanal jamoasi. Ya'ni hech bir olim yoki virusolog oradan 5 yil vaqt o'tib, aynan shunday pandemiya yuzaga kelishi ehtimoli haqida aytib bera olmaydi. Shu sababli ham yerning yashash uchun yaroqsiz holatga kelib qolayotganini inkor qilishdan ma'no yo'q. Biz ona yerni holdan toydirib bo'ldik. Uning g'azabiga uchrash uchun kerakli barcha ishni qildik. Bu haqida ilk marta 2016-yilda Elon Musk aytib o'tgan edi. Ammo o'sha vaqtlarda uning so'zlarini xayolparast milliarderning orzulari o'rnida qabul qilishgan xolos. Biroq Crew Dragon kemasining muvaffaqiyatli parvozi fikrlarni tubdan o'zgartirib yubordi. Endilikda odamlarni Marsga yuborish avvalgidek imkonsiz va futuristik g'oya kabi ko'rinmayapti. Ammo bu masalada tavakkal qilish qanchalik to'g'ri bo'ladi? Aslini olganda, Maskga qarshi chiqayotgan tanqidchilarning gap-so'zlarida jon bor. Marsga parvoz qilish g'oyasini xavf-xatar ostida qoldirayotgan asosiy narsa bugungi kunga qadar hal qilinmagan radiatsiya masalasi hisoblanadi. Kosmosda ion hosil qiluvchi nurlanish manbalari bir nechta. Quyosh muntazam ravishda uzun to'lqinlardan iborat bo'lgan elektromagnit nurlanishni hosil qiladi. Quyosh yuzasidagi ulkan portlashlar, ya'ni chaqnashlar kosmosga katta miqdorda rentgen va gamma nurlarining tarqalib kelishiga sabab bo'ladi. Aynan mana shu xosilalar astronavtlar va kosmik apparatlar bilan ishlovchi fazogirlar uchun katta xavf tug'diradi. Shuningdek, xavfli radiatsiya bizning quyosh tizimi tashqarisida ham hosil bo'lishi mumkin. Biz yerda turgan holatda ion hosil qiluvchi nurlanishning kattagina qismidan himoyalanganmiz. Yerning kuchli magnit maydoni magnitosferani hosil qiladi. U xavfli nurlanishdan himoya qiluvchi o'ziga xos qalqon vazifasini o'tab beradi. Mana shu o'rinda yer va Marsning butunlay o'zgacha sayyoralar ekanligini, ushbu masalada asosiy rolni raqamlar o'ynashini unutmaslik kerak. Curiosity marsaxodi bortiga o'rnatilgan uskunalar yordamida o'tkazilgan hisob-kitob jarayonlari natijasiga ko'ra, Mars sayyorasida qisqa muddat ichida 0.21 millisievert miqdoridagi radiatsiya qabul qilinadi. Bu yerdagi holatga 50 barobar kattaroq ko'rsatkich. Uran konlarida ishlaydigan xodimlar 1 yil davomida 20 millisievert radiatsiya qabul qilishadi. Kosmonavtlar esa 1 yil mobaynida 220 millisievert radiatsiyaga to'qnash keladilar. Ularga butun faoliyatlari davomida 1000 millisievertdan oshiq radiatsiya qabul qilish mumkin emas. Ya'ni kosmik stansiyalarda umumiy hisobda 4 yildan ko'p qolib ketish taqiqlangan. Ammo ushbu ko'rsatkichlar gap xalqaro kosmik stansiya haqida borganda o'rinli bo'ladi. U yerning magnit maydoni ta'siri radiusida joylashgan. Ammo magnit maydonidan tashqariga chiqilgan holatda radiatsiya ko'rsatkichi eng kamida 3 barobarga oshadi. Marsga parvoz qilish va undan yerga qaytish uchun umumiy hisobda 500 kun, ya'ni 1 yil 4 oy vaqt kerakligini hisobga olsak, barchasi xavotirli tus ola boshlaydi. Marsga borish va qaytish uchun yo'lning o'zida belgilangan miqdordagi 1000 millisievert qabul qilib bo'lasiz.
Bundan kelib chiqadiki, inson hayoti davomida Marsga faqat bir marta parvoz qilish mumkin. Agar u tanasi qabul qilgan 500 millizivert bilan Marsda qolib, koloniya yaratishga harakat qiladigan bo'lsa, har yili organizm tomonidan yana 75 millizivert radiatsiya qabul qilib boriladi. Shu tariqa oradan 6,5 yil vaqt o'tib, yerga qaytib kelishga hojat qolmaydi. Bundan tashqari Marsni zabt etgan ilk odamlar quyoshda proton hodisalari sodir bo'lishi haqida ham unutmasliklari kerak. Kuchli radiatsiya chaqnashlari o'rtacha hisobda har 11 yilda bir sodir bo'ladi. Bugungi kunda ularni avvaldan taxmin qilish imkonsiz. Chaqnash 9 yildan keyin ham, 1 yildan keyin ham sodir bo'lishi mumkin. Ayrim chaqnashlar vaqtida radiatsiya miqdori 500 martaga oshib ketadi. Bunday holat 1000 yilda bir marta sodir bo'lsa ham, ularni avvaldan taxmin qilib bo'lmaydi. Agar fazogirlar parvoz vaqtida proton hodisaga duch kelib qolsalar bormi? Radiatsion effekt sanoqli lahzalar ichida barcha belgilarni namoyon qilishni boshlaydi. Inson kutilmagan vaqtda qayt qilishni boshlaydi, hushdan ketadi, fikrlash imkoniyati boy beriladi, harakatlar miyaga bo'ysunmay qoladi. Bundan tashqari, radiatsiya organizmning muddatidan avval qarishiga sabab bo'ladi. Bunday holatda inson umrini qisqartiruvchi onkologik kasalliklar paydo bo'libgina qolmaydi. Organizmda qon aylanishi buziladi, jarayonlar izdan chiqadi, markaziy asab tizimida buzilishlar kuzatiladi, xotira yomonlashadi va hokazolar. Olimlarning hisob-kitob qilishlaricha 1000 millizivert radiatsiya inson umrini 3 yilgacha qisqartiradi. Shu sababli ham Marsda koloniya tashkil qilish g'oyasi osonlik bilan amalga oshiriladigan ish kabi tuyulmayapti. Marsga yo'l oladigan ilk fazogirlar parvozga tayyorgarlik ko'rish uchun avval 2 yilni, keyin esa radiatsiya tufayli hayotlarining 3 yilini boy beradilar. Texnik jihatlar umr davomiyligi 6 yilga qisqaradi, ammo inson kosmos sharoitida radiatsiyadan qutulib qolishi ham mumkin. Misol uchun, teoretik jihatdan transport kemasi bortida maxsus joy yaratsa bo'ladi. Ushbu hudud devorlari o'ta qalin bo'lishi lozim. Ana shunda proton hodisasi ta'siridan qutulib qolish imkoni tug'iladi. Shuningdek, ayni vaqtda olimlar tomonidan radiatsiya zararini kamaytirishga yordam beradigan preparatlar ishlab chiqarish uchun harakat qilinmoqda. Bugungi kunda ion hosil qiluvchi nurlanish zararini kamaytirishga yordam beradigan tabletkalar mavjud, ammo ular fazogirlar uchun emas, avariyaviy holatlar bilan ishlovchi xodimlar uchun mo'ljallangan. Ular kosmosda ish bermasligi mumkin. Shu bilan birga ilm-fan kundan-kunga rivojlanmoqda. Shu sababli yaqin kelajakda radiatsiyadan himoya qiluvchi dori-darmonlar fazogirlar qo'lida bo'lishiga umid qilish imkoni bor. Ammo astronavtlar qizil sayyoraga parvoz qilish vaqtida radiatsiyadan tashqari boshqa muammolarga ham to'qnash kelishadi. Misol uchun, olimlar bugungi kunga qadar gravitatsiya masalasini hal qilganlaricha yo'q. Inson butun organizmida barchamizga tanish bo'lgan gravitatsiya tortishish kuchi ta'sir qilgandagina yashay oladi. Vaznsizlik holatida bunday ta'sir kuchi mavjud emas. Bu esa salomatlik bilan bog'liq ko'plab muammolarga sabab bo'ladi. To'g'ri, mushaklar va bo'g'imlarni maxsus uskunalarda mashq qilgancha tetik holatda ushlab tursa bo'ladi. Ammo ichki a'zolarni bunday usulda chiniqtirib bo'lmaydi-ku. Marsga parvoz qilish xavf-xatari salomatlikka kamroq zarar berish uchun samoviy kemada sun'iy gravitatsiya hosil qiladigan qurilma yaratish kerak. Teoretik jihatdan ushbu variant markazdan qochuvchi kuch bo'lishi mumkin. Uning sharofati bilan obyekt atrofidagi va uning qismlarida aylanish teng taqsimlanadi. Vaznsizlik holatida markazdan qochuvchi kuchning sun'iy og'irligini hosil qilish g'oyasi ilk marta Tsiolkovskiy tomonidan o'rtaga tashlangan. Olimning g'oyasi velosiped g'ildiragini yodga soluvchi kosmik stansiya qurishdan iborat edi. Agar g'ildirak bo'shliqda o'z o'qi atrofida aylansa, energiya va markazdan qochuvchi kuch sun'iy gravitatsiya yaratishi mumkin bo'ladi. U barcha buyumlarni tashqi yuzaga qarab tortishi mumkin. Sun'iy gravitatsiya odamlarga XKC'dagi kabi havoda suzish o'rniga polda xuddi yerdagidek yurish imkonini beradi. Ammo mazkur usul bizning avlodlarimiz tomonidan amalga oshirilsa kerak. Zero ushbu loyihada hali yechimi o'ylab ko'rilmagan muhim savollar juda ko'p. Balki aynan mana shu sababli ham Elon Musk o'z intervyularining birida Marsga parvoz qilishning ilk bosqichlarida anchagina odam o'lishini ma'lum qilgan va ushbu sayyorada koloniya tashkil qilishni nazarda tutgandir. Tadbirkor Marsdagi ilk bazaning qurilish ishlari qizil sayyoradagi xatarli va noqulay sharoitlarda amalga oshirilishini yaxshi biladi.
Shuningdek, Elon Musk Mars sayyorasini yerdan mustaqil deb e'lon qilishni rejalashtiryapti. U bundan avval ham qizil sayyorada yerdagi qonunlar amal qilmasligini ta'kidlagan edi. Ushbu rejalar Starlink tarmog'i va internet yo'ldoshlari xizmatining fuqarolik kelishuviga ham kiritilgan. Ularni kompaniyaning boshqa hujjatlarida ham uchratish mumkin. Rejaga ko'ra, SpaceX Marsda yerdan tashqaridagi xalqaro qonunlarga bo'ysunmaydi. Kompaniya buning o'rniga o'zini o'zi boshqarish tamoyillarini ishlab chiqadi va ularni insoniyat foydasi uchun ishlatadi. Tadbirkor Marsni ozod sayyora deb e'lon qilmoqchi. Bu yerda uning qonunlari ishlaydi. Shartlar bo'limida kompaniya yer va oyda yer qonunlariga bo'ysunishi aytib o'tilgan, ammo Marsda ish butunlay boshqacha bo'ladi. Bu yerda o'zini o'zi boshqarish tamoyillari o'rnatiladi. Ular kelajak koloniyasi farovonligi uchun yo'naltiriladi. Mazkur reja Marsda ilk koloniya paydo bo'lishi bilan amalga oshishni boshlaydi. Marsga ilk fazogirlar safida parvoz qilishni istagan bo'larmidingiz? Bu yerda ilk kashfiyotchilarni bir qator xavf-xatarlar kutib turganini ham hisobga olgan holatda javob bering. O'z fikringizni izohlar orqali yozib qoldirishni unutmang. Biz esa Elon Muskni kuzatishda davom etamiz. U ayni vaqtda o'z jamoasi bilan qizil sayyoraga ilk parvozni uyushtirish uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Zero avvallari o'z yechimini topmagan masalalarni hal qilishdagi kichik qadamlar ham boshqa sayyoralarni zabt etish jarayonidagi inqilobga aylanadi. Ko'rishguncha omon bo'ling do'stlar.